Assalomu alaykum, qadrli o'quvchilar, qadrli insonlar va yo'l harakati qoidasiga qiziqadiganlar. Sizlarga imtihon savollaridan yaqindagina yangi kiritilgan savollardan bilimingizni sinab ko'rish va fikrlab ko'rish maqsadida shu savolni lozim topdim. E'tiborga oling. Komentariyalarda o'z javobingizni qoldiring. Ertangi kunda to'g'ri javobni video orqali murojaat qilamiz. Savol shundan iboratki, ushbu chora hamza tartibga solingan svetofor bilan jihozlangan va buyuruvchi belgi 4.11 belgisi bilan belgilangan, mototsikl haydovchisi o'ngga burilish chirog'ini yoqqan, yuk avtomobil haydovchisi chapga burilish chirog'ini yoqqan. Savol shundan iboratki, qaysi transport vositasi qoidani buzmoqda va nega shu qo'shimcha tarmoqli svetofor shu chorahaga o'rnatilgan? Javobingizni to'liq ravishda kommentariyalarda qoldiring.